Baxtiyor, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Andijonda nima gaplar? Adashmasam, qarang, temir eshik, temir darvoza va temir reshotka qilarkansiz, to'g'rimi? Shu menga ham Toshkentga kelib bitta temir haykalimni qilib ketsangiz bo'ladimi? Shu uyimda remont qilayotgandim, temir eshik kerak edi. A'lo darajada sifatli qilib berasizmi? Toshkentga ham доставка bormi? Aha, butun viloyatlarga доставка bormi? Bo'ldi. A, bo'ldi unda. Menga Telegramdan rasmlarni tashlab yuboring, xo'p? Rahmat. Ey, моя mamacita.